Respublikamizning barcha hududlarida jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlash, amalga oshirilayotgan ijtimoiy profilaktika tadbirlari samaradorligini yanada oshirish, mahallalarda kriminogen vaziyatni yaxshilash maqsadida xavfsiz hudud dolzarb 50 kunlik maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbir doirasida Andijon viloyatida ham huquqbuzarliklar profilaktikasi, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash hamda probatsiya yo'nalishlari bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Xususan, joriy yilning 12 noyabr kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasida tungi xizmatga jalb etilgan shaxsiy tarkib ishtirokida xizmat oldi yo'riqnoma o'tkazildi. Yo'riqnomada jamoat tartibi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda vijdonan xizmat tashkil etish yuzasidan ko'rsatma va topshiriqlar yetkazilib, tadbirga jalb etilgan shaxsiy tarkib xizmat olib borishga kirishdi. Shu kuni Andijon shahrida huquqbuzarliklar profilaktikasi, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash hamda probatsiya yo'nalishlari bo'yicha keng ko'lamli ishlar tashkil etildi. Albatta, olib borilayotgan bu kabi sa'y-harakatlardan asosiy ko'zlangan maqsad yurtdoshlarimizning tinch osoyishta yashashlarini ta'minlash hamda aholi o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi sog'lom muhitni shakllantirishdan iboratdir. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish hamda kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash maqsadlariga qaratilgan tezkor profilaktik tadbirlar Andijon viloyatining barcha shahar tumanlarida davom ettirilmoqda.